Belki çok Oo. incitmişem sevdiğim insanları. Belki çok aldatmışam can diyen canımı. Sonda görmezden gelip ettiğim nüksanları. Var mıdır affedersen sen beni. Bilmez idim dert veren derdimin dermanları. Gün geler pişman olar nefsinin kurbanları. Dünya tehdinden Bo'yi o'smayotgan farzandlarimiz bo'lsa, boshida qon yaxshi aylanmayotgan, boshi og'riyotgan, qo'lida, bo'ynida, yelkasida, belida, oyog'ida og'riqlar bo'lgan, блуждающий nerv orqa miya bilan bosh miya orasida siqilib qolgan bo'lsa, nervlari ochilganda ichki organlarga, ichaklar, oshqozon tizimi, yurak, nafas yo'li, o'pka, qizilo'ngach, yuz sohalariga javob beradigan блуждающий nerv ochilganda butun tanamizda qon yaxshi aylanishini ta'minlaydi. Aynan mana shu блуждающий nerv ochilishi sababidan. Chuqur nafas olib chiqadi. Voy. Boshdan oyoq qon aylanishini tiklab beradi. Voy. Ochilib ketdi. Qayergacha bordi qizish? Qizish oyog'im uchigacha bordi. Mana qon aylanishi tiklandi. Alloh barchaga komil shifo bersin. Muolajamizni kutib qolamiz.